Ancak vaktan beri efir kıma etken edem. Sal köpeşi olsak, sizlerden kadar şar edik. Hazır. O dizi assalamu alaikum. Doğu yurab düştüm. Umat borun sprinçi like. Assalamu alaikum. Yaxşı mısızlar? Tinç mısızlar? Xon Admir Moskva Salon Moskvadan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ancha vaqt bo'ldi tanaffus qilganimga, lekin nu video olib yuribman. Ozgina ko'payishib olsak, bemalol savol javob qilishimiz mumkin. Assalomu alaykum. Pun bishkizdan tushunmadim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nigora Davlatova, Mamatov Mansurjon, salom yaxshimisiz opa. Va alaykum yaxshi rahmat, salom Azam Abduganiyev. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ancha vaqtdan beri chiqmayotganim sababi video olib yuribman, lekin ko'p narsani tarmoqqa joylashtirganim yo'q. Va bugungi kunda bilasizlar, baram sherigimiz, partnyorimiz deymizmi? Ustozimiz deymizmi? Ustoz o'rniga ko'rgan Shokir Musayevni boshiga kulfat tushdi. Bu nima deymiz, kuch ishlatar tizim deymizmi, korrupsioner hokim deymizmi, mana chiroqchi hokimi ham ketdi, Xurram Jo'rayev. Haqiqat bor ekan, Alloh bor ekanki, tavba qildim, ishdan ketdi. Baram nima desam ekan, bir siz ijod qilishingiz davomida bir qo'shiqchiga ham bir nima desam ekan, muzikant bo'lmasa ish olib borolmaydi. Menga ham xuddi shunday qilib Shokir aka yo'qligi sababli Shokir aka bugunda meni televideniyalarim videolarimni nimadan o'tkazar edilar, misol qonuniymi noqonuniymi, montaj ish qilishlarda ham boshqa narsada ham o'z fikrlarini berib juda ko'p amaliy yordam qilganlar, chuqurishda ham boshqa narsada ham. U kishi bo'lmadi, to'g'risi men uncha narsaga tushunmayman, o'zim tadbirkorligim va sog'lig'imga e'tiborli bo'lishim kerak edi, shu bilan qolib ketdim. Mana nasib bo'lsa yana endi davom etiramiz. Murojaatchilar soni bor. Hozir ham ikki kishini oldidan murojaatdan kelyapman. Video qildim. Hozir video qilsam o'ziga yarasha montajlari bor. Shu montaj qilib qo'yaman. Endi davom etiramiz. Kimda kim murojaati bo'lsa, narsasi bo'lsa, Telegram kanalimizga murojaat qilsin. Faqat telefon ko'tara olmayman, to'g'risini aytaman. 99-588-9090 nomerga telefon qilishsa, Telegramda yozsalaring javob beramiz. Lekin telefonga javob bera olmayman, ko'tara olmayman, chunki telefonda masalani hal qiladigan narsa emas, yo eshitadigan narsa emas, baram ko'rib gaplashib olgan yaxshi. Yaqinda o'zi 6 soat ichki ishlar bo'limida bo'ldim. Meni hokimning buyrug'i va nachalnik, Termiz shahar nachalnigi Anvar akaning buyrug'i bilan 6 soat ozodligimdan cheklab, huquqimdan mahrum qilishdi. U haqida ham video qilaman. Endi nabusi bo'lsa davom etamiz inshaalloh. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Endi ko'p kishi yozibdi, savollaringizga, yormalaringizga javob berishga harakat qilaman. Albert Haydarov: Salom opa, bo'lmasiz, ko'rmay ketdingiz. Mana Allohga shukr ko'rindik. Termizda nima gaplar? Termizda juda gap ko'p, juda gap ko'p. Bu Termiz shahar hokimi Isroil Bo'riyevich bir odamga kelib qolar, yaxshi bo'lib qolar desam, yo'q, bu kuchaygan sari kuchayib, quturib ketyapti, lekin hech bu nima bo'lmayapti. O'ziga bir dars olib, bugungi prezidentimizning siyosati, bugungi kunda dunyolar notinch bo'lgan bir paytda bu faqat o'zini nimasini ko'tarish bilan o'g'ran. Mashhurlik nimasi bilan. Hech qanaqangi bir nimasi yo'q buni. Prosta respekt. Akmal Abdurahmonov, kam bo'lmang, rahmat. Fazlatxon Xormang, endi ijodingizga baraka. Oqsoqol, kam bo'lmang. Opa, sizga gap yo'q, lekin gazni bossang. Asam Abduganiyev, kam bo'lmang, Azam. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, bormisiz? Islom Power, Islom Power, menga yozsangiz yaxshi bo'lar edi. 99lik 588-9090. Meni videolarim bor, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Shokir akani joyini bildirmaysizlar degan umiddaman va boshqa kanallar ham chiqaradi, ularni uncha tanimayman. Iloji boricha keyingi mana video bugun kechga qo'yaman, shularni tarqatishga iloji boricha. Endi faqat Termiz, Surxondaryo, men viloyatlarga bora olmayman.
tumanlarga ham bora olmayman chunki vaqtim ham yo'q, nimam ham yo'q. Termiz shahariga qo'limdan kelguncha yoritishga urinaman va Termiz shahar hokimini eshigini tayga borib o'tiraman. Qayerga borsa shaqa boraman, nima ish qilyapti bugungi kunda, nima qo'yyapti, hammasini yoritib beraman. Agar qarshilik qilmasa, u qo'rqoq, doim qarshilik qilgan, doim meni so'kkan, so'kkanligi haqida ham video ko'rgansizlar va uni ustidan yozib berganman, u haqida kelgan murojaatni ham ko'rasizlar, menga javob xati, hamma narsani bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Ko'rinmay qoldingiz. Ancha dam oldim. Shokir aka bunday tuhmat balosiga qolgandan keyin ko'rib o'tiribsiz. Mana meni ham qamatish planida yuribdi bular. Bir yuzi 65 qo'ymoqchi bo'ynimga, bir yuzi 94, bir yuzi 83, yana taqiqlangan videolar chiqarish. Ishqib diniy ekstremizmni qo'ymasam ajab emas, ajablanmayman, to'g'risi. Xayri, yaxshimisiz? Yaxshi, dunyo bozori nima bo'ldi? Dilmurod Chorshanbiyev. Nasib, endi bosqichma-bosqich ko'raman. Assalomu alaykum, ishingizga omad, opa Xorazmdan rahmat. Fazatxon singlim, siz o'zbek ayolsiz, juda lekin bir erga erta rozilgan olib bir oila farzandsiz bo'lib yashaysiz, men singlim, shu chiz sizga yarashmabdi. Ergash Ilhomiddin, hammani nima desam ham birovni shaxsiyatiga tegish yaxshi narsa emas. Misol men siz uchun javob bera olmayman, siz men uchun javob bera olmaysiz. Men qilayotgan ishim o'g'irlik emas, fohishalik emas. Bir toba qildim, qalloblik, mashinistalik yoki birovni dvigatel qo'rqitish emas. Bugungi kunda vatanparvarlik tuyg'usi meni. Bugungi kunda men mana bo'layotgan dunyolar o'zgarishi, prezidentimizning siyosatini qo'llab-quvvatlash maqsadida qancha islohotlar bo'layotganini, lekin mana bu yerdagi noinsof ayrim rahbarlar teskarisi qilayotganini ko'rib bilib turib, man chidab qarab turolmayman. Mana sizga bir savol, bir inson ikki kishi ko'chada ko'ryapsiz, urushib turibdi. Siz shuni tomosha qo'yitirasizmi yo borib ajratasizmi? Yoki bir-birini o'ldirib qo'yishini kuzatib o'tirasizmi? Har inson har qanday narsa 10 ta odam yig'ilsa 10tasida 10 xil fikr bo'ladi. A menda esa o'sha insonni qutqarib, ikkalasini ajratib, muzokaraga olib kelib, yarashtirish, jinoyatni oldini olish. Agar qisqacha qilib tushuntirsam, men o'zi qilayotgan ishim xuddi shu. Tushungan bo'lsangiz, juda yaxshi, xursand bo'laman. Ishlaringizga omad, sog'-salomat bo'ling, rahmat. Otabek Saturov haqida hech qanday xabar yo'qmi? Negadir jimjitlik. Oqsoqol menimcha Oliy sud o'z kuchida qoldirdi shekilli. Agar internet ko'rmayotgan bo'lsangiz bilmayman. U haqida o'zim ham eshitganim yo'q. Gap yo'q, qo'llab quvvatlayman. Islom Power sizga iltimos, videolaringizni joylayman. Bemalol hech kimga bir avtirski yoki bir narsa berish niyatim yo'q. Faqat kuzatib, qo'llab quvvatlasalaring juda yaxshi ish bo'lar edi. Fazilatxon malades, qanmi? Umringiz uzoq bo'lsin, sizda ayollar ko'paysin. Muhojonik Jumayeva, kam bo'lmanglar. Rahmat qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Bizda bugun juda ham nima desam ekan, 6-iyun kuni 4:30da ichki ishlarga meni olib borgan bo'lsa, soat 10:30 kechasi qo'yib yuborishdi. 6 soat qonunga zid ravishda huquqimdan, erkinligimdan, ozodligimdan mahrum qilib, asossiz sherdi o'ziga 15 sutkaga tiqmoqchi bo'ldi, lekin nomerlari o'tmadi, finti ham o'tmadi. Bilmaydiki, men unga oddiy bir ko'chadagi bir sigaret chaqib, a desa va deb uvor qamab sut o'tkazib yuborsa, men ham o'zimga yarasha, men hech kimim yo'q, lekin qonunim bor. Men misol bir UVDda, yo bir Qoradelda, yoki bir davlat xavfsizlik xizmatida, yo bir hokimiyatda, hokimiyat naborot menga qarshi shahar hokimiyati, hech qayerga meni misol tanish bilishim yo'q, yo birovni nomini tilga olib katta ketmayman, men o'zimga ishonaman va qonunga, Allohga avvalambor, avvalambor Allohga, qonunimizga, prezidentga o'zimga ishonaman. Prezident ham nima ham bu masalada emas. Bugungi qonunimiz ishlayotgani, siyosatimiz umuman insonlarimizni erkinligiga yo'naltirayotgan bir paytda bular esa boshqa ish bilan bandligida yotibdi. Nargiza tajriba, baqirma desam ham baqirding. Fazilatxon Madis qanday Nargiza Tajibayeva Fazilat, men o'sha yerda edim, ayb o'zingda emasmidi? Kechirasiz. Kechirasiz Nigora Tajibayeva, Nigora nima? Nigora Tajibayeva yo'q, Nargiza Tajibayeva. Nargiza Tajibayeva, baqir chaqir qilgan bo'lsam, qo'lingizda videoingiz bormi? Savol berganman. Qo'lingizda videoingiz bormi?
Efir. Bakırma desem ham bakırdınız. Nargize Tacıbayeva. Siz hiç kanda öyle xolos fikirge egemezsiz. Bakır çakır kagam desem kolizde bir spotingiz, videoyuz bor mu? Men savol berdim. Men de ise spot dalil bor. Spot dalilini xudo nasip bo'lsa şu bugün koyamam. Boşuna okurga hiç kanda kesiş pesiş degen narsa yok. Agar savol beriş cinoyat bo'lsa video tasvirga olish cinayet mümkün emas bo'lsa menga bir og'iz shunday bersin qog'oz bo'ldi. Siz xolis fikrlaydigan inson emassiz. Siz bugungi kunda menga ko'p to'sqinliklar qilayotgan Nigora Tajibayevani opasi bo'lasiz. Xolis fikrlang. Siz o'zingiz meni ushlab ketayotgan payt Fazilat senga kerakmidi kameraga olib nima qilasan degan kim edi? Kim edi? Siz edingiz-ku. Nimaga endi menga unday deyapsiz? Senga rahmim keldi, noto'g'ri tushunding. Rahmingiz yo aytyapsiz sen ba men qanday baqirdim nima deb baqirdim baqirib a deb chirilladimmi baqirib borib yaqasidan ushlab oldimmi baqirib borib to'sqinlik qilib insonlarga savolini eshitmanglar gapini eshitmanglar dedimmi xudoga shukur videoyim bor videoga olib o'tirdim gapirishini tugashini kutib o'tirdim tugagandan keyin savol berdim savolimga esa javob bermasdan oborib tiq telefonini tortib ol degan kim edi ko'rib bilib turib Nargiza Tajibayeva uyalmaysizmi bir bozorda necha yil savdo qildik xolis fikrlang iltimos xolis bo'ldi senga rahmim keldi to'g'ri rahmingiz keladi unday qilib jirkanch ahvolda qo'limni qayirib xuddi bir jinoyatchiga o'xshab olib ketgandan keyin любой insonni rahmi keladi bir ayolga 30 ta militsiya yopishib qo'lini qayirib jinoyatchini olib ketganday olib ketib 6 soat gorodelda bosimlar o'tkazib tushuntirish yozasan xat yozasan nimaga bording nimaga qabulga borasan borma degan edikku senga zarilmi shu deb aytgandan keyin любой insonni rahmi keladi любой inson har kim ham chidolmaydi meni u qilayotgan qahramonligimu u yerga shuncha kishi bo'lib turib ochiqdan ochiq men qo'rqmayman men yana bir marta aytaman Nargiza Tajibayeva meni yaxshi bilasiz men adolat oldida hech qachon qo'rqmayman meni ruhimda allaqachon olloh o'ziniki nimasi bo'lgan meni ruhim faqat ollohniki tanam yerniki bo'lishi mumkin menga zulm o'tkazgan menga qarshi chiqqan insonga ikki dunyoda ham bo'yin egmayman ayniqsa nohaq insonga agar u haqiqatda olib borsa u haqiqatdan ham fuqarolarni o'rgansa men unga mana shunaqa ta'zim qilaman chunki u mehnatsevar u haqiqatdan ham u deyman haqiqatdan ham eshitadigan inson shuncha mana ko'rdingiz katta stolovoyimiz bor edi bozorda eshitdimi qachon qaramasa Termiz shahar hokimi qochadi qachon savol bersa ichki ishlar orqali qamatishga urinadi qachon savol bersa mol deydi maymun deydi bu mol maymun degani qo'ying qo'pol bo'lsa ham qanchiq ham deydi boshqa narsa ham deydi telefonimni necha marta tortib olib videolarimni o'chirgan qanday men u insonga nima qilaman shundaysiga ham qonunni hurmat qilib men bo'lmasa bir shaxsiy husumat yo bir adovat bilan men ham uni so'ksam bo'ladiku lekin so'kmayman chunki qonunni hurmat qilaman men birovni jamoat joyiga oyoq osti qilib haq nimasi haq huquqini obro' nomusini toptashni umuman xohlamayman tushundingizmi xolis fikrlang xolis agar xudodan qo'rqsangiz xolis fikr berasiz vijdoningiz o'zingizga havola Nargiza Tajibayeva baribir siz ayolsizda men sizni qattiq hurmat qilaman Ergashev Ilhomiddin kam bo'lmang baqirma desam ham baqirding Nargiza Tajibayeva siz xolis odam emassiz faqat shuncha joy kuydirib yelib yurasiz natija bormi yo'q hokimlar pisand qilishmayaptimi nimaga qilishmaydi hokim qilmasa qildirtiramiz muammomi shu ham qonun ishlagan joyga majbur ishlashga ishlaringizga omad umringiz uzoq bo'lsin baxtli bo'ling rahmat prezident hokimlar va ov boshlandi andijon hokimidan boshlab berishdi xuddi mana shu andijon hokimiga o'xshab bizni Termiz shahar hokimini hech joyi kam joyi yo'q kam joyi yo'q просто buni qo'llab quvvatlaydigan bir ikkita qarindoshlar bor tepada salom opa ishlaringizga omad rahmat opa baribir isboti bilan qo'ysangiz siz nima boshingizni og'ritmang bunaqa gaplarga yo isbotim bor bugun videosini qo'yaman ko'rasizlar o'zlaringiz baho berasizlar osmon to'mar ism rahmat kam bo'lmang xolis fikrdaman hokim yoki ibi menga begona singlim nazarda olib gapirsang
Gapirsang ular birga ishlaydi, men emas. Xolis fikrdaman, xokim yoki ibi menga begona, singlimni nazarga olib gapirsang, ular birga ishlaydi, men emas. To'g'ri ishlaydi. Siz o'zingiz aytdingizmi, Fazilat, meni ushlab ketayotgan payt senga nima kerak shunaqa video olish, videoga olma, bor tadbirkorligingni qil dedingiz, to'g'rimi? Agar videoga olish jinoyat bo'lsa, agar sizning nazringizda o'zimga rahmim keldi deyapsiz, sizga to'g'ri, sizga tadbirkorligingiz kerak, o'zingizni manfaatingiz, o'zingizni biznesingiz kerak. A menga esa unday emas, men bugungi kunda bugungi siyosatga, bugungi nimaga befarq inson emasman men. Nargiza Tojibayeva, men o'ylaymanki, siz ham ayolsiz, agar Fazilatxon joyida siz bo'lsangiz, nima qilardingiz? Fazilatxon o'xshagan ayol ham haq huquqni biladiganlar kam. Nargizaxon, Mohijonik Jumayev, kam bo'lmang, rahmat fikringiz uchun. Salom singil, 2 oydan beri ko'rinmaysiz, malades, sog' salomat yashang, sizda ayollar ko'paysa umringiz uzoq bo'lsin, rahmat. Hokimiyatdagilarni mahalla raislari bilan birga tekshirsa yaxshi bo'lar edi. Mahalla saylovi videom ham bor, Facebookda chiqqan ozgina qismi, uni ham qo'yamiz. Eski videolar bo'lsa ham qo'yib beraveraman, ko'rasizlar, o'zlaring baho berasizlar. Men 2 oy davom olgan bo'lsam, lichen olgan bo'lsam ham yoki video videolarda qilganman, yoki qo'yishga ulgurganim yo'q, ularni ham qo'yaman. Endi vaqt o'tgan bo'lsa ham, 1 oy yoki 2 oy yarim oy o'tgan bo'lsa ham, endi har xil inson bor, nima deysiz endi? Endi shu yerda yig'ilish o'tkazyapti, o'sha yig'ilishda ham o'zini 4-5 ta odamni qo'yib qo'yibdi shahar hokimi. Faqat rasmga tushiryapti. Chirs, chirs, chirs. Shahar prokurori Sirojiddin Alimov o'rinbosar ozgina bidi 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 qilib gapirdi. Qo'liga delani olib, u dedi, bu dedi, hech kimni jamoatni fikrini olgani yo'q. Jamoat savol berishga javob berolmaydi ham. Hokim o'tiribdi, hokimga paxta qo'yish bilan ovora bular. Surdida ketdi. A ikkita sudyamiz esa mana yoshgina mushukkinaga o'xshab o'tiribdilar. Hech narsadan xabar yo'q. Men bitta ayolni nachalik buyruq berib, "Olib ket, olib bor, bos, telefonni tortvo" degan joy bor videosi. Ikkita sudyamiz qarab o'tiribdilar. Prokuror janoblari ham esa, u yana bittasi, u kishi ham hech narsa ko'rmadi, ko'zlari ko'r, quloqlari kar holatda prezidentimiz aytganday tomoshabin bo'lib o'tiribdilar. Agar men shu yerda qonun qoidani buzgan bo'lsam, baqir chaqir qilgan bo'lsam, videosini ko'rsatsin. Menda esa video bor. Menda isbot dalil bor. Menda bor. Unda yo'q. Agar men haqiqatdan ham jinoyat qilgan bo'lsam, ko'rsatib bersin. Lekin bular meni olib borib tiqmoqchi bo'ldi 15 sutkaga. Allohning karomati bilan boshqa narsani olib gap ko'p bu yerda. Isbotlab ham bera olmadi, qila olmadi ham. Ha, o'zingiz bilan buncha achchiq qilding. Ha, o'zing bilasan, buncha achchiq qilding. Nargiza Tajibayeva, men o'zim achchiq qilganim yo'q sizga. Shunchaki siz hozir o'zing baqirding deb yo'n bosayotganingizga man hayron qolyapman. Men gapirishim doim nima desam ekan, bir inson uzoqda turibdi, o'zingizni sal ko'tarib gapirasizmi, birovga savol berasizmi, qo'lingizda bir mikrofon bo'lmagandan keyin, kolonka bo'lmagandan keyin birov eshitishi uchun sal uzoqda turgan bo'lsa, kechirasiz, meni eshitasizmi, sizga shuna shuna savol deb gapirasizmi, yo'q deb gapirasizmi? Agar shu gapirayotgan gapimni baqirish deyotgan bo'lmasangiz, bilmadim, lekin siz menga baqirma deb gapirganingiz yo'q. Siz menga video olma, video olib nima qilasan, senga shu kerakmi dedingiz. Siz menga baqir qilma, chaqir, yo'q, men u yerga baqir chaqir yo janjal qilganim yo'q. Isbotim ham bor, dalilim ham bor. Qarshi kuni nima qarashga ham sizdek mard bloger kerak, qarshiga ham rahmat. Fazilatxon, nechta farzandingiz bor? Allohga shukur, bitta. Qo'qonda ham sizni kutamiz inshaalloh. Muncha Nigorani adovati bor deyaverasan. Endi qarang, Nigorani muncha adovati bor deysiz, Nigora menga yozaveradi, tushundingizmi? Nigora mana hozir udalit сообщение qildingiz, Nargiza Tajibayeva, Nigora menga mana hozir ham yozdi Facebookda. Sen loydan yasayman, sen o'qilaman, men bitta efirim necha kishini qamatganini bilasanmi? Unday qilganman, menga tahdid qilaveradi. Sen unday qilibsan, sen bunday qilibsan, IB menga aytdi, Isroil bo'richi menga aytdi, faqat aytdi, aytdi. Nima deb yozadi senga? Nargiza Tajibayeva, menga screenshotlari ham bor. Seni loydan yasayman, keyingi qabullarda men seni kutaman, Isroil bo'richi senga hech qanaqangi toqati yo'q seni ko'rishga. Qarshingda endi meni ko'rasan.
Meni bitta efirim necha kishini qamatganini bilasan. Senga o'xshaganlarni loydan yasayman. Seni maqsading davlatdan pul undirish, seni maqsading Isroil bo'rishdan yer olish, moshina olish, enman pul ishlash. Men bir marta oldiga borib, pulimni ber, yerimni ber dedimmi? A yerimni Zaynobiddin Nizomiddinov bilan prezident nimalar bergan bo'lsa, hali shuni ham hujjatini to'liq qilib bergani yo'q. Isroil bo'rish. O haqida borsam öz haqqımı talep kılıp borgan bölemem. Ne mümkün emas mı borış? Hukum payma bölgenden ki, mülkün ve ege çıkandan ki boramam mı? Bu borış deganı, söyreş deganı, şahsi husumat, ya bir adova deganı mas. Hakkımı payma kılıyatken termi şakar hukumu bölgenden ki hukumdan söyleyeyim ben de. Kimden söyleyeyim? Kimden söyleyeyim? Ben aydınlar söyleyeyim ben borum. Ya özü aydınsın, ben o kadarım yok. Şu menge buyruk began edin, ben oldum desin. Ben boruma şunu oldu ki. Ya tutuyorsun. Nargiz opa oshxonangizga boraman, restoraningizga. O'sha screenshotlarni ko'rsatib beraman sizga. Nima deyotganini, nima qilayotganini. Endi bitta opa sifatida o'zingiz bir xolis fikr bersangiz, berasiz. Bermasangiz, o'zingiz bilasiz. Endi Nigora tajriba ham o'ziga yarasha katta. Mana meni xotin kishi, ayol kishi. Endi insof ham, vijdon ham o'ziga havola. Men birovni unday bo'l, bunday bo'l deya olmayman. O'zi vijdonan xolisona fikrlamasa, men bir insonni majbur qila olmayman. Aytyapman-ku, mana bu miyasi ham, aql hushi ham, fikri ham o'ziga havola. Sizda blogerni Qo'qonda bo'lishni xohlaymiz, ularga e'tibor bermang, ishi bu ishda ishlayaptimi? Ishlayapti, Nigoradan so'rasan, hamma narsani nima? O'g'anim dedim. U aytdi, bilmasam, hamma narsani o'g'an sevib qolgandir dedi seni. Endi sizlar hozir shaxsiyatga tegyapsizlar, sevib qoldi ekan. Öz haqqımını borup söylesem sevip koganı kıramam mı? Yani bu ne desem ki bir şahsiyatka tegip insoniy ayollik nimasını obrosunu putur yetkiz yapsılar. Nima hokimiyatka şunca işletken insonlardan bu mesela termi şakar hokum için ötürgen iken de. Ya siz hem şehirge sevganiz için borup ötürdiniz mi? Sizge sağ olun Nargiz Tacıbayeva. Nima maksatta borup ötürdiniz? Siz hem sevip koganız için borup ötürdiniz. Görüyorsunuz mu? Sağ oldu bir yetken payet özünüzge koyup görün. Endi udalet qilib tashlayapsiz. Nima udalet qilyapsiz, bilmayman. Nigora nima ish qiladi? Nigora mehnat bandligidan tashqari shahar hokimining majda obro'i, e'tiborini deymizmi, shani nima himoya qiladigan insonimiz ham ekalasi bilmayman shu xatti-harakatidan shu fikrga kelyapman, o'zi shaxsiy fikrim. Fikr berish bu jinoyat emas. Menga ko'p tahdidlar qiladi, mana shu kommentariyaga ham, boshqa narsaga ham, mana necha marta ko'rgansizlar efirlarda ham. Men qo'rqadigan joyim yo'q. Men Xudodan qo'rqaman. To'g'risini aytsam, hozir mana endi opalar telefon nima yozishni boshlayapti. Hech kimdan men borib janjal qilmadim-ku. Sizni kim janjal? Yo, men janjal qildim. Janjal qilgan bo'lsam ko'rsatib bering. To'xmat qilishdan Xudodan qo'rqmaysizmi, Nariz opa? Xudodan qo'rqmaysizmi? Janjal qilding deyapsiz. Ko'rsatib bera olasizmi janjal qilganimni? Agar men janjal qilayotgan bo'lsam, nimaga bitta telefonda olib video qo'ymadingiz? Janjal qilyapti deb. Hozir menga to'xmat qilyapsiz. Qo'lingizda bir isbot bormi? Dalil bormi? Men agar janjal qilayotgan bo'lsam, menga betimga qo'yib bering, menda video bor. O'sha militsiyalar olib ketguncha videosi turibdi. Insonlarimiz tegishli tashkilotlar javobini beradi, agar men haqiqatdan ham sherga baqir chaqiriq janjal qilgan bo'lsam. Yashang Singil Mart Jasur blogger qonunni bilasiz. Sen menga tuhmat qilaman. Nima? Sen men nega tuhmat qilaman? Senga men nega tuhmat qilaman? Hozir tuhmat qilyapsiz. Janjal nimadan iborat? Mana sizga savol, mana sizni ham restoraningizda janjal bo'ldi, to'g'rimi? Janjal nimadan iborat? Janjal birovni haqorat qilish, birovni so'kish janjalga kiradi. Janjal birovni yaqasidan yopishish, janjal bo'layotgan sayyoh qabulga hech kimga gapirmaylar, ovoz bermaylar, o'rtaga chiqib olib to'sqinlik qiladi. Janjal mana bunday narsa janjalga bo'ladi. Savol berish agar janjal bo'lsa, qonunda ko'rsatib bering, bo'ldi. Men qarshiligim yo'q. Qonunga bo'ysunadigan insonman. Nima foyda tuhmat qilib? Endi aytyapman-ku, vijdoningiz ham, imoningiz ham o'zingizga havola. Endi balkim siz emas, joyingizga hozir Nigora yozayotgandir. Hozir men shubhalanyapman, to'g'risini aytsam. Blok qiling shuni. Yo, nima blok qilaman? Nigora bilan gaplash ochiqchasiga. Men Nigora bilan gaplashadigan ochiqchasiga nima? Nigora meni joyim tortib olgan bo'lmasa. Yo, Nigora meni biror narsam tortib, просто uni yonini olib menga
xuddi bir dallolchiga o'xshab chiqaveradi. Bilmayman men Nigoraga nima yomonlik qilganman. Nigorani yo sizgami, yo Nargiza tajriba sizgami, yo Nigoragami, yo sizlar bir oilalaringga tegingan bo'lmasam, yo sizlar bir shaxsiyatlaringga tegingan bo'lmasam, Nigora bo'lmasa akamni kursdoshi, necha yillik bir-birimizni taniymiz, siz ham u ham dabdurustdan o'ziga o'zi menga yopishib ketyapti. Endi unisini ham tushunsa bo'ladi. Shahar hokimiyatini qo'liga ishlaydi, baro mehnat bandligi doim nafaqat boshqa vaqt ham yani uni ham tushunsa bo'ladi. Balkim u men bilan salomlashib, u men bilan gaplashsa ochiqchasiga, balkim uni ishdan haydar. Shuning uchun uni ham nima qilgim kelmaydi. U nima o'rtadagi dalolchimi yo Isroil Bo'richni ishonchli vakili bo'lsa, mayli gaplashaman. Qo'lida ishonchli bir vakili bo'lib, bir nima bergan bo'lsa, notarius orqali yo yig'ilish bayonnoma qilgan bo'lsa, qani chiqsin Isroil Bo'richni joyiga, u chiqsin savol javobga tayyorman. Ochiqchasiga efir qilaman, men unga savol beraman, u Isroil Bo'rich nomidan menga javob qaytarsin. Qarshiligim yo'q. Qo'lidan kelsa agar. Senda adovati yo'q. Senga adovati yo'q. Men ham unga adovatim yo'q. Nima adovatim yo'q? Qaysi restoran Nargiza chay tajribani o'zi? Xan Sultan yo yaxshi restoran, yomon demayman. Xan Sultan degan tadbirkor ayolimiz. Necha yil birga savdo qilganmiz, hech qanday alomatimiz, nimamiz yo'q, adovatimiz yo'q, bir janjal o'rtamizdan o'tmagan, kelishmovchilik ham bo'lmagan, doim bozorda bir-birimiz salomaligimiz bo'lgan. Endi bilmayman, bu kishilar nima uchun shunday qilyapti, endi o'zlariga havola. Nargiza chiqib ketsin efirdan, endi bilmayman. Nargiza tajriba yo'qol efirdan, sendan boshqalar ham blogni shaniga tegma. Fazatni tinch qo'y. Endi oqsoqol, endi o'z nimasini beryapti, nima desam ekan, bu insonlar hech qachon xolis fikrlash nimasiga ega emas, chunki ixtiyor o'zida inson emas bular. Ixtiyor o'zida bo'lgan inson fikrlash bemalol doirasi nima bo'ladi, bemalol o'z fikrini ochiq oydin ayta oladi, agar ikki tomonda o'rganib. Lekin o'zi bu kishi bir tomonlama nima qilyapti, o'zlar biladilar. Assalomu alaykum, udalik qiling opa o'shani. Yo'q, like bosinglar. Rahmat, kam bo'lmanglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hozir men video tayyorlayman, inshaalloh hozir keldim. Yana bir narsani aytib o'taman. Surxondaryoga menimcha hozir juda tozalash ishlari bo'lyapti. Ancha vaqtdan beri qilinmagan ishlar endi qilinyapti. Menimcha prezidentimizni tashrifi bor deb bilaman. Endi bilmayman, bularni nima uchun mavsumiy qilmayapti, nima uchun kunlik shu obodonlashtirish qilmasdan iminni shu bugun yo bir 3 kun 4 kun bo'lyapti boshlab yubordi bular. Bir gap bor bu yerda. Endi prezidentimiz kelyaptilar shekilli, tashlanmasi bor, tashabbuslar bo'lsa kerak, tashriflari. Xursandmiz, prezidentimiz ilohim kelsin. İnşallah uchrashish nasib qilgan bo'lsa bo'lsin. Bo'lmasa endi baram bular qo'ymaydi uchrashganini, o'zlaringiz yaxshi bilasizlar. Hozir nima bo'lyapti? Toza toza, ya'ni oldingiday bo'lak kishilar, oldingiday fevralda ekilmagan gullar bugun ekilyapti. Yozda issiq kuniga, ular esa 10 kundan keyin o'lib o'lib qolyapti. Nima deymiz endi, bitta bizda bir o'tda yonmas, suvda cho'kmas hokimimiz bor, shahar hokimimiz. Kishida hamma narsa yarashib ketaveradi deydi-ku. Uyat bo'lmas, ishton kiyib yursa ham degan bir qo'shig'imiz bor. Xuddi shunday, u kishiga nima qilsa ham uyat emas. Ularda nima qilamiz? Iltimos, sal narx-navo mavzusini olib chiqing. Bozorlar rasvo, narxlar oshib ketyapti. Endi narx-navoga bozor aybdor emas, bu nima desam ekan, bojxona tomonidan va qishloq xo'jaligini Termiz shahar hokimi yaxshi nimani zaxirani to'ldirmagani oqibatidan. Bu yerda menga o'xshagan yo boshqa kishi sotuvchini aybdor emas, chunki ular ham borib ulardan sotib oladi, ular ham ustiga 1 ming so'm 2 ming qo'yib sotadigan insonlar. Chunki o'zim ham bozor savdogariman, bilaman bu narsa ko'pincha o'zimizda mana yuqori turadigan insonlarni qo'lida. Bu narsani ham chuquramiz inshaalloh. O'zingizga ehtiyot qilinglar, xayrli tun tilab qolaman, yaxshi dam olinglar. Efir qilishda davom etamiz. Yashamoqqa doim haqqatni gapirasiz. Rahmat, kam bo'lmanglar.